Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, hozir yana opani oldiga boramiz. Hammalarga rahmat, mana qo'ldan kelguncha yordam beryapsizlar. Buni juda ham hurmat qilaman do'stlar. Lekin bizning hozirgi yordam berayotganimiz faqatgina opani, shu opani hozir uyiga bir xalta un, yog, hamma narsa qilib olib borib beryapmiz. Lekin qizchasini davolashga doktorga olib borishga hali pul yetmaydi. Qo'ldan kelguncha bank karta raqamlarini qo'yaman do'stlar, shu opisaniyada kommentariyada tashlanglar. Shu farzandni ham o'zgina ayoqqa qo'yaylik. Janjigina qizcha ekan, 2 sinfga boradigan. Biz hammasini yana boramiz, o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rasizlar. Do'stlar, keldik. Uy klub to'fam yo'q turmaydi. Opa? Yo'q, mana qulf. Oz-ozgina kutamiz, yo bo'lmasa keyinroq kelamiz. Bolalar uyda ekan, men eshikni ochdim. Xullas, uyda hech kim yo'q ekan. Bolalar uyda. Bo'lsa ham mana shu olib kelgan narsamizni sizlar yordam beryapsizlar, olib kelgan narsamizni o'tkazib ketamiz. Yana kelamiz opa o'zgarda. Kel qo'yaraymi? Kel qo'yaray. Ha, mushin ichida. Qana, yaxshimi? Hozir 1 ming. 1 ming. Qanaysan? Yaxshi. Yaxshimi? Katta qiz bo'lyapsizlarmi? Mana sizlarga un olib keldik, hozir yana bir tamoq ichinglar. Rahmat. Mayli, sog' bo'linglar. Ha? Mana. Bu qiz bolaniki. Mana o'g'il bolaniki. Endi qana ismingiz nima sizni? Gulnasha. Gulnasha. Ayog'ingiz og'riydimi? Og'riydi. Kimdir itara doğru tuttu. Kana. Çünkü ana sırdaşlarına itara. O yöldeydi mi? Çok yüklerinde. Şu üçü. Yürek yürek okuruydu mu ya onu? Kana katı mı okuruydu mu? Kim benim okuruydu ya onu katı okuruydu. Belam okuruydu mu? Belam yürek mi okuruydu? Ha? Xudo olsa özümüz olib boramiz. Mana shuncha yurtdoshlarimiz tomosha qilyapti. Özümüz olib borib sizni yaxshi xudo olsa davolaymiz. Ma'lummi? O'zi uyga hech kim yo'q ekan, kirib o'tirmaymiz biz. Ke onangiz kelsa aytasiz, ma'lummi? Mana shu akalar olib kelib berib ketdi. Hali ham kelamiz, ma'lummi? Xo'pmi? Sog'ayib ketasiz, o'ylama. Xo'p? Xo'p. Ma'lum. Ha, mana. Mana do'stlar, ha. Qo'ldan kelguncha yordam beraylik. Shu farzandlarni kelajagi nima deymiz? Avvalan bu Alloh qo'lida. Lekin biz hammamiz bir sababchi bo'lib, shu yig'ilgan pullarga olib borib ko'rsatamiz, qanday davolanishdi. Doktordan so'raymiz, nima bo'lgan, qanday davolasa bo'ladi. Mahallaga boramiz, bola pulni ajratishga, ish bilan ta'minlashga va hokazo. Shuning uchun faqatgina qo'llab-quvvatlaylar, like bosinglar. Yana shuni aytib o'tamanki do'stlar, sizlardan hech nima ketmaydi, bitta like bo'lsa. Hatto menga yordam beryapti-ku. Bola, oyog'i gipsda, oyog'ingni ko'rsa. Oyog'i mana gipsda yordam beryapti. Endi gips oyog' bilan yordam bergan joyga sizlar bitta like bosish. O'ylaymanki, qiyinchilik tug'dirmaydi. Va videoni kengroq tarqatinglar do'stlar. Bank raqamlarini, telefon raqamlarini hammasini qo'yaman. Qo'llab-quvvatlaylar. Hammamiz aytaman har doim kuch birlikda. Hammamiz birgalashib shu oilaga qo'ldan kelguncha yordam bersak maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu bilan bir qatorda aytmoqchiman, bu mahallalarda men yugurib katta bo'lganman. Bu momni mahallasi
bu bola ham yosh bola edi, men keldim, juda kap katta bola bo'lib qoldi. Shahboz ismi. Shu Shahboz aytib qoldi, aka yordam bering. Mana shunaqa mahallada shunaqa oila bor deydi. Yo'q de, yo'q demadim, kelin qarashyapsiz, men ko'rsatyapsiz qo'ldan kelguncha. Uch bo'likda do'stlar. Qo'llab-quvvatlanglar bu videoni. Like, kommentariyalarni ayamanglar. Bank ссылка raqamlar hammasi videoning tagida bo'ladi. Opisaniyada kommentariyadan qoldiraman. Qo'ldan kelguncha ko'p pullar emas, kimga qancha jalqa emas, shu pullarni yordam bersanglar zo'r bo'ladi. Bizga yordam beringlar. Ya, ya, chiroyli uy olchang bo'ldi. Ha? Uyalasizlar. Ya, nimaga uyalasizlar? Uyalmaysizlar. Sizlar xalq farzandisizlar. Sizlar shu O'zbekistonning fuqarosisizlar. To'g'risi, mana shu hamma o'zbeklar bo'lib, qo'ldan kelguncha sizlarga yordam qilamiz. Maylimi? Ijtimoiydan kam bo'lmaysizlar. Xo'p? Xo'p. Mayli, xayr bo'lsin. Hayır. Hayır.